Assalomu alaykum azizlarim, yaqinlarim. Biz bugun mana Toshkent City parkiga keldik va bu yerda kelin ko'ylaklarining namoyishi bo'lib o'tmoqda. Mana shu namoyishni hozir birgalikda tomosha qilamiz. Lekin bu namoyish boshlanishidan oldin men sizlarga shu oq ko'ylakning tarixini ozgina gapirib o'taman. Oq ko'ylaklar asosan 19-18 asrga kelib Udumga kirgan. Lekin shu paytgacha kelinlarimiz har doim qizil, yashil, boshqa rangdagi ko'ylaklarni kiyishgan. Oq ko'ylaklar har doim nafosat, tozalik ramzi bo'lib kelgan. Mana shu kunda, ya'ni 2-chi jahon urushidan keyin mana ko'pchilik bilasizlar, Coco Chanel degan bir ayolimiz bor, u qora ko'ylaklar malikasi. Lekin mana shu Coco Chanel kalta ko'ylaklarning, ya'ni kelin ko'ylaklarning kalta ko'ylagini o'ylab topgan ayol hisoblanadi. Kelin ko'ylaklar hozirgi kunda men hozir shu yerda mana shu tadbirni tashkillashtirgan hokimiyat tarafdan ayol bilan gaplashdim. Ular aytdilar, maqsad nima? Maqsad aytdilar, yoshlarimizni, o'zimizni qadriyatlarimizni saqlab qolish. Bu milliylikni ko'rsatish emas. Milliylik mana milliy liboslarda ko'rinadi, lekin baribir oq bu chiroyli go'zallik, nafosat ramzi bo'lgani uchun bugungi mana shu ko'rgazma deymizmi yoki namoyish deymizmi aynan kelinlar ko'ylagidan boshlandi. Hozir birgalikda tomosha qilamiz, eshitamiz, ko'ramiz bu video sizlarga albatta yoqadi deb o'ylayman. Qani ketdik. Ko'ylagini namoyish boshlandi. Birgalikda hozir mana shu namoyishni tomosha qilamiz. Hozirgi kun mana kelin liboslarini kiygan 200 dan ortiq qizlarimiz yaqinlashyapti. Bu ya'ni kelin liboslar namoyishi deb aytsak ham bo'ladi. Va buni tarixi juda ham qiziq, men boya sizlarga gapirib berdim. Albatta shu kelin to'ylarda bilamiz, karnay surnaysiz o'tmaydi. Mana shu yigitlarimiz hozir karnay surnay jo'r bo'lmoqda va albatta kelin ko'ylak kiygan qizlarimiz yaqinlashmoqda. Birgalikda tomosha qilamiz. Hamma qizlar oq ko'ylakda bir-biridan go'zal. Va bu yerda qatnashayotgan qizlarning soni hozir 200 dan ortiq deb aytishdi. Lekin qizlarimizning chehrasiga e'tibor beringlar, hammasi ham xursand, hamma xursand. Biz ham xursandmiz. Nyu-Yorkka salom, Nyu-York. Nyu-York, Nyu-York. Nyu-York. Как вы рады сегодня? Я, да. Вообще необычное ощущение. Ощущение. А вы замужем? Нет. Значит, будете выходить замуж. Ну, так, у вас сегодня очень красивое платье. Желаю вам счастья и удачи. И это у меня колониал с Нью-Йорка, с Америки. Можете даже привет передать своим соотечественникам. Всем привет, всем удачи, хорошего настроения. Ну, спасибо большое. И вам тоже счастья. Рады? Замужем? Вот. Замужем. Молодец. Дети есть? Пока еще нет. Все равно молодец, потому что это платье всегда надо носить. Да. И на свадьбе, и после свадьбы надо одеваться, потому что белое – это счастье, нежность и свобода, конечно. Да. Счастья вам семейного. Спасибо большое. Это Нью-Йорк. Нью-Йорк, привет, с Узбекистана. Спасибо. Qalay, yaxshimi kelin ko'ynida bo'lish? Yo'q, qayaptimi? Siz turmushga chiqamisiz? Yo'q, hali. Demak, oq ko'ylak kiydingiz, albatta turmushga chiqasiz. Va albatta bundan ham chiroyli ko'ylakda bo'lasiz deb o'ylayman. Thank you.
kvadratiri tasim şlefi 5,5 metr bolgan. Lekin hozirgi kunda 5,5 metrli şlefni kiyish bu juda ham qiyin. Assalomu alaykum. Bir minutga vaqtingiz bo'ladimi? Ismim Mojuda. O'zimni kichkinagina kanalim bor. Qani ketib yurtaman. Bugun mana shu yerga mehmonga keldim. Va mana shu yerda hozir kelinlar qo'yaman ekranni qaratib. Hozir shu yerda kelinlarni ko'rdim. Ko'ylaklarini, oq ko'ylaklarini va juda ham chiroyli. Ya'ni oq ko'ylak bu nafosat, go'zallik. Juda ham chiroyli. Oqlik ramzi va juda ham chiroyli tashkil qilingan. Menimcha bu O'zbekistonda birinchi marotaba bo'lsa kerak. Yo'q. Bu kabi tadbirlarimiz tashkil etilgan. O'tgan yilda ham bo'lgan, pandemiya ozgina xalaqit berib qoldi. Lekin undan oldingi yillarda ham tashkil etilgan, mana shu Hilton mehmonxonasida tashkil etilgan. Undan tashqari ochiq maydondagi tadbirlarimiz ham bo'lib turadi. Bu o'sha milliylikni yo'qotmaslik g'oyasi ostida har xil yo'nalishlarga nima deydi, og'ib ketmaslik, baribir inson o'zini millatini saqlab qolish kerak. Uni tub-tubidagi, qalbidagi o'sha berilgan asoslar saqlanib qolish kerak. Mana shunga ko'ra o'zimiz atlaslarimiz, adreslarimiz juda ham chiroyli. Chiroyli. Butun dunyo havas qiladi. Shuning uchun qizlarimizga bizni o'sha qadriyatlarimiz yo'qolmasligi uchun hamisha bu narsani eslatib turishi lozim topamiz. Maqsad ya'ni shu qadriyatimizni yo'qotmaslik. Yo'qotmaslik. Mana men ko'pincha e'tibor beraman. Hozirgi kunda yoshlarimiz shu beqasamdan, chiroyli adreslardan kiyishadi. Lekin tegidan albatta oq ko'ylak kiyiladi. Qadim-qadimlarda buvilarimiz ham, o'zimiz ayol onajonlarimiz ham tegidan oq kiyishgan. Oq har doim go'zallik ramzi bo'lib kelgan. Lekin men shu bir tarix o'qib chiqdim. Yevropada bir paytlar oq uncha kiyilmagan ekan. Ya'ni oqni juda ham o'ziga boy to'q odamlar kiygan, chunki oq ko'ylakni tozalash qiyin bo'lgan. Qizil va yashil kiyishgan ekan, lekin bu hozirgi bizni ko'rimizda oq rangni tozalash ham oson. Lekin bizning millatimizda tarixdan ham ma'lumki, onalarimiz hamisha oq kiyishgan. O'sha eski kitoblarimizda, qadimgi o'sha adabiyotlarda o'qisangiz ham tarifida o'sha Nodira begim, Uvaysiya begim hammalarini liboslarida oq bor. Oq birinchi navbatda turgan. Bu o'sha avvalo insonni oqlikka qarab intilishi, uni qalbini tozaligi, shuni ramzi bo'lishi bilan bir qatorda u hamisha top-toza ko'rinadi, baribir boshqacha pokiza ko'rinadi. Shuning uchun ham oqdan menimcha hech kim voz kechmasa kerak. Mana bugun hozir ko'zlarim quvnayapti o'zim ham qizlarda oq liboslarni ko'rib. Lekin baribir ham milliyligimiz birinchi shior bo'lishi kerak. Qadriyatlarimiz sizdan shu hozir jurnalistlar intervyu olayotganda tanishib qoldim. Hattoki ismingizni ham so'ramadim, uzr so'rayman. Ismim Dilbarxon. Men Toshkent shahar targ'ibot guruhining rahbariman. Bizda prezidentimizni 44-36 sonli qarorlari asosida shunaqa bir targ'ibot guruhlari tashkil etilgan. Xotin-qizlar o'rtasida ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni muvofiqlashtiruvchi. To'g'ri, ayollarga biz ma'rifat tarqatamiz. Qadriyatlarimizni asoslarini tarqatamiz. Bu guruhda hammasi aksariyati nafaqadagi ayollar. Jamoatchilik asosida tashkil etilgan bu ayollar guruhlari har xil sohani vakillari. Ular o'sha bir paytlar davlat tashkilotlarida ishlagan, balkim oddiy ishchi bo'lib ishlagan, lekin o'sha milliylikni o'zida saqlab qolgan, jamiyatda, oilasida o'zini o'rnini topgan, alohida bir ibratli xonadonlarning vakillaridan tashkil topgan guruhimiz a'zolari bor. Hammalari bajonidil yoshlarga mana shu o'g'itlarni berishga yordam berishadi. Mana ko'rdinglarmi azizlarim, mana hozir men o'zim ham ko'rsataman. Akam o'rtada turgan ayollarimiz bu yerda ham nima qilamiz bor. Mahalla yusayitimiz bor. Ayollarimiz bu yerda ham ko'p ishlar bilan shug'ullanishadi. Men ham o'zim mahallaga chiqib qarashtiraman. Mana shu bugungi tadbirdan men albatta video qilaman va o'rnak olamiz deb o'ylayman. Iloyim o'zim yurtimizga ko'z tegmasin. Yerni qaysi burchagida, yer kurasini qaysi burchagida bo'lsa ham, o'zbekligini ko'rsatishimiz kerak. Millatni qulqini qadriyatlarini asoslab
چه درخت؟ چه سلامت بودی؟ حالا من هم یه نگون ویدیو یکی دو بودیم من یکلارم، عزیزارم بویکنموز هم یکلارم فالده و جدیم چرایلی بر نمایشی تماشا کردیک کرنه سیزنیلر بلن qizlarni ko'rdik, mana shunaqa chiroyli narsalarni ko'rdik. O'yimman bu video sizlarga juda ham yoqadi va ko'rishguncha xayr deb qolaman. Salomat bo'linglar, xayr.